Shohimardon so'yladinglarmi? Kela qolinglar. Hey akalar, hormanglar, sifatli taxtalarimiz yetib keldi. Hozirgi ayni vaqtda tushirilmoqda chiroyli taxtalar. O'zingiz ko'rib guvohi bo'lishingiz mumkin. 20 lik taxtalarimiz yetib keldi. Shoshiling, zo'r sifatli taxtalardan quruq qolmang. Shohimardon so'yladinglarmi? Mana. Qora kepkani yechib, oq kepkani kiyganimdek ikkinchi furamizni tushirmoqdamiz. Ikkinchi furamizda idealni sifatli bruslarimiz yetib keldi. Idealni sifatli bruslar ikki xil razmerda 4 metrlik bruslarimiz bor. Undan tashqari 19lik, 20lik va 21lik razmerdagi taxtalarimiz ham 6 metrlik taxtalarimiz yetib keldi. 15lik taxta deysizmi, 17lik taxta deysizmi, barcha turdagi razmerdagi sifatli idealni taxtalarimiz mavjud. Undan tashqari upakovkalik idealni sifatli taxtalarimiz Exem Straw xalta bo'ladi.